Barchaga assalomu alaykum. Ko'ramiz bugun radarimizga kimlar tushgan ekan. I'm not Brazilian. I don't speak Portuguese. But this song is fire. Oting nima? 18. 18. Sensiz yurak menga kerakmas. Sensiz orzularim kerakmas. Ya Hidoyat xonmi bu? Bugün güzelleri bitti küzüm olsam tuyxana arkası götürürüm mü? Yalvara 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 yüreğim buldu sorama bu ne? Sarsana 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 gözlerim izleme her güne. Rahmet kizelek kuşalarda nasana çekim yürürüm. Yıkal kancak. Yana boşlandı. Bo'ldi endi. Bugun qarorim qat'iy. Kurasla hozir. Kichkina tuxum bo'ladi, ichidan qattiq chiqadi va. Endi nima qilaman? Erkaklikim kelyapti. Ay, sen allaqachon jinsingni o'zgartirganga o'xshaysan, ha? Tog'a, nima deyapti bu? Sallab qattan ko'payishyapsan bunchalik, ha? LGBTmi, MLGBTmi, algi bu havorang. Tur yo'qolas ko'zingni yo'lma. Shunaqangi o'nga tushyapti bitta bola. Ayol damini olar, ayol. Raqqosa ayol iplashi mumkin bina bo'lib. Bola, o'g'il bola, 25 atrof, 25 kirib kirmagan. Uni yonida ko'rib, kulib videoga olgan 4 ta 5 ta so'qiman bor yonida. Turibdi yonida. I uni bunday qarasam, necha yuzlab odam aynaqa bosgan. Rozilik, xursandchilik kinokasini bosgan. Bu bilasizmi nima degani? Kelajakda berib qo'yapmiz degani bolalar.